uyg'onib ko'chaga chiqib ozgina piyoda yuring va tabiatga o'zgacha nigoh bilan nazar soling. Quyosh o'z vaqtida chiqqan, osmondagi qushlardan tortib yerdagi chumoli va qurt-qumursqalar, daraxtlar hattoki maysalarga o'zgacha nigoh bilan bir daqiqa e'tiboringizni ajrating. Bu dunyoda insonlarsiz hayot to'xtab qolmaganligini anglab yetishingizni iltimos qilaman. Aksincha, bizsiz dunyo anchagina chiroyli. Bu dunyoda mehmon ekanligimizni esimizdan chiqazib qo'yayotgan insonlarga bag'ishlanadi. Assalomu alaykum littlelar, hammalarga xayrli tong. Kelinglar, bugun bir ikkita narsadan sizlar bilan kelishib olsak. Maqsadimiz Farhodni videolarini qayta-qayta qo'yib, sizlarni rahmiyani keltirish yoki o'zimizni mehribonlik ko'rsatish niyatimiz yo'q. Lekin do'stimni qancha ko'p eslasa, shuncha kamligini o'zingiz juda ham yaxshi bilasizlar. Deyarli 5 yildan beri ijod qilib, yuzingizga tabassumlashib yotgan bo'lsak, bu arada biza katta bo'lamiz. Auditoriya, ya'ni sizlar loyihasizlar. Kimdirlar turmush qurdi, kimdirlar uylandi, kimdirlar farzandli bo'ldi bu arada. Va bizani qanaqadir natijalarimizdan sizlar motivatsiya olasizlar. Va ayni damda sizlarning maslahatingizlar menga kerak. Keyingi ishlarda bir ikkita narsalarni tildan gaplashib suhbat qilamiz. Bu o'tgan ishlardan keyin, ya'ni shu kungacha bizni qaysidir insonni yomonlab yoki kimdir haqida qoralab fikr bildirganimiz yo'q. Biz ko'p narsani vaqt ixtiyoriga topshirib, jamoamiz bilan birgalikda hozirchalik sabr qilamiz. Lekin hayot davom etyapti. Klinika ishlayapti. Akajonimiz shu yerda ishlayotgan ekanlar. Reklama qilishyapti. Va ba'zi bir pul zarur bo'lib qolgan odamlar reklama qilishyapti. Hali bularning hammasini o'zining yo'liga. Menga haligacha bitta narsa alam qilyapti. Shu insonning o'rnida boshqa odam bo'lishi mumkin edi. Bu darajada ko'pchilik bilmasligi mumkin edi. Nahotki shu narsalardan ham hech kim xulosa chiqarmasa, bizga bu narsalar namuna bo'lmasa, yoki qaysidir kamchilikni to'g'rilash uchun kimdir jabr ko'rishi kerak degan emas-ku, to'g'rimi? Yoki kimdir prosta tak qurbonga aylanish kerak emas, to'g'rimi?